Mana rasmiylarni qarab ochaman. Hammangizni rahmat. Biz baqqalarimizga axloqli, odobli, aqlli, ming rahmat hammasi uchun. Shunday yaxshi qizim olib berganlaringiz uchun. Qizim ikki bo'ldi. Ot hem bo'laveringlar, xorazmliklar siltalamaydi endi. O'ylab ko'ring. Xorazmlarni erkalab erkalab qo'yamiz. Muborak bo'lsin. Bor meni singlim. Salomat bo'linglar. Bor singlimlar. To'ydan to'ya ulashsin. Shu uylara davlat kelib o'rnashsin. Shu gelinimizni qadamlari qutlug' bo'lsin. Xudoya xudovanda baxtli bo'lsinlar. Alloh yor bilan qo'sha qarisinlar. Salomatjon, Narimonjon, Xudoyim shularni taxtini, baxtini ko'rgisi, rohatlarini ko'rgisi Xudoyim. Shunday qiz tarbiyalab, xonadonlara uzatganingiz uchun kattakon rahmat. Indiki yillarda beshiklarni olib kelinglar. Chaqaloqlar to'ylari bo'lib, alla to'ylarini ham yetmak Alloh nasib rost qilsin. Amin. Allohu akbar. Bir yolg'iz o'g'limni iloyim, izi ko'paygay, 10-20 bo'g'ay. Amin.